Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan men Vego. Do'stlar, mana men o'sha Vego Gamer. Biz bugun nima qilamiz? Mana bu obunachi yig'amiz shekilli. Mana 0 ta pul, 0 ta obunachi. Bizning maqsadimiz oltin klubcha olish. Men buni o'ynamagan. Do'stlar, mana biz boshladik. Mana bu yerda Fredga narsa ochar ekanmiz. Endi 25. Nima bu? 5000 so'mdan berar ekan. U 25 bor ekan, biz sayr qilamiz. La la la, tra la la, pa la la, tra la la. 15, 20. La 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 la, 25. 30. Mana ochdim. Bu qanchadan beryapti? 26da 1. Yo'qma yo'q. Ko'payishiga qaranglar, do'stlar. Chesi men bu chechishda birinchi nima? Mana bu 100 mingtalikni ochamiz endi. Mana 105 5 ming so'm ortib qolar ekan baribir. Kompyuter. Kompyuter. Do'stlar, mening maqsadim oltin klubchani olish. Uni ola olamanmi yoki olib bilamanmi, olib bilmaymanmi, uni bilmayman. Sekundiga 15 ta berib turibdi. Yo'q, 20 dan. Hozir 40 danmi? Nimadan? Ha, 25. Mana. Tez tutayapman, nima? Endi 150, endi 500, 400, 300. Ben boshda ben bu 300'ni ochaylik. Shungacha obunachi. 1,5 ming obunachiga nima zarur? Shart ish. Menimcha oltin klubcha tez qilaman. Chunki bu nima bu? Juda ham tez obunachi yig'yapmiz. Mana bo'ldi. Ana. Chiqib ketdi. Bu ham. Nima? Mana 2000 obunachi bo'ldik. 200 taga mana bu yerda ochamiz. Endi 400 taga. Do'stlar, like, obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Mening maqsadim 50 ta obunachi bo'lish. Do'stlar, iltimos, obuna like bosing. Men 50 ta obunachi bo'lishim kerak. Aytaman, lekin siz obuna bo'lmaysiz. 50 ta obunachiga ham oz qolmadi. Juda ko'p boradi. Hali men endi 16 ta bo'ldim. Nimasi bu? Obunachilar. Mana 6000ga 6000 obunachi menimcha na televizor sotib olsak kerak. Yana bilmadim. 5000 bo'ldim endi. Hozir 6000 bo'lsa kerak. Bo'lsa kerak emas, bo'ladi. Mana bu endi boshlayapti. Mana bo'ldi. Mana televizor endi mana bu yerdan olamiz va 400 mingga tiqamiz. Nima bo'ldi hozir bu yerda? What the? Hiç mana 5 minglik va 5 minglik. 5 minglik 110. Nima bo'lyapti? Pulga qarang. Yo'q. What the fuck? 10 million. Mana endi yangi kompyuter endi 2,5ga mana buni ochish kerak. Bizlar obunachi yettiramiz. Maqsadi 1 million obunachi bo'lish. Haqiqiy maqsadim esa 50 ta obunachi bo'lish. Mana do'stlar, sekundiga 585 ta berib turibdi bo'lib. Obunachi hali 30 bo'lishi kerak ekan. 30 bo'ldi. Bunchalik tez obunachi yig'aman. Halicha haqiqiy hayotda unday emas. Endi 15. To'xtang, mana bu qanchadan beryapti? Bu emas, bu ham emas. 1 million, 1000 va 3000. 3000 yig'ib qolibdi. Mana bu yerda boshlash kerak. Lazer qo'yamiz. Mana. Ochamiz, yoqamiz. Hey. 3000, mana bu yerda 15 000. 80 000. Boshida mana buni ochish kerak. Ochil, och, och. Hali ochib bilmayman ekan. Bunga qaramay 2000 bo'lganda to'g'ri ochaveribman. Jinniga o'xshab. Mana. 2000, 2500. Mana endi meni xonam bor. Mana buni ochish kerak va devorni yangilaymiz. 100 000 bo'lsa, menimcha, menga kumush knopkani beradi. Oz qoldi ham. Juda ham tez bo'lib tashladik bu 100 ming. Hali bu paytda 10 000 bor. 9000. Sekundiga 1000dan berib turibdi. 99 va mana klubcha men buni qanchalik endi 1 millionlik chetdik. Do'stlar, kim o'ynayotgan bo'lsa, YouTube Tikan desangiz chiqarib beradi. O'tib o'ynayverasiz. Juda ham zo'r, mana. Bo'lishi kerak ekan. Mening maqsadim 1 million bo'lish. Bu videoni ikkinchi qismini olaman. Unda akam bilan olaman va 100 million bo'lamiz. 59 bo'lib ketdi. Unda ikkimiz ham 100 million bo'lib, mana bu o'rtasidan nuqta bor, klubchani olib, videoni sekin tugatamiz. Akam meni hozir oldimda o'tiribdi. Kim futbolga qiziqadigan bo'lsa, Barsachilarni tabriklayman. Akkaunt sotiladi. Meni akamda FC Mobile'da 117 18ga juda oz qolyapti. Chunki u juda ham zo'r akkaunt. Ko'rsangiz juda ham Riberi 110. Salom obunachilar, agar kimga FK akkaunt kerak bo'lsa, menga murojaat qilavering. Bu videoga kommentariyasiga yozib keting. Men akkauntni aytib beraman. Bu yoq tarafga Rodrigo 112 kelganda, agar bilsangiz, va uni 115 qilib qo'yganman, o'rinni kuchaytirib. Bu yoq tarafda esa hozirgina uchdi Riberi 115 tushdi. Hozir juda ham quvondim. Uni hali full qilishga harakat qilaman. O'rtada Kolo Palmer 119, uni 1000 jetonga olganman. Va bu yoq Kivel ham bor, uni zaxiraga qo'yishim mumkin. Va keyin esa bu yoqda Fermin Lopez bor 114, bu yoq tarafda esa bu yoq tarafda Schweinsteiger 118, o'ng qanotda Nuno Mendes 114, o'rtada Husanov va Karbada, bu yoq tarafda Garaher 120 va darvozada Dudek. Agar O'ril, umumiy O'ril 117, agar kimga kerak bo'lsa, mana shu videoni kommentariyasiga yozib ketamiz. Ha. Kelishib. Yaxshi narxda sotaman. Ha. Yo'q. Ha. Yo'q. Do'stlar, aytganmi, kanaliga ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Uni ham maqsadi 50 ta obunachi bo'lish. Keyingi videoda aytgan bilan olishni istasangiz, like 50 shu videoga 30 ta like qilib bersangiz, buni ikkinchi qismida aytgan bilan olaman. Tezroq like bosing. Obuna ham esdan chiqmasin. Mana bu yerga ochsak, mana zo'r. 1 million bo'lishimizga 500 ming qoldi. Yo'q, 400 ming ekan. Endi 100 million, 80 million, nima bu? Juda ham ko'p pul. 700 ming, 1 million. Mana do'stlar, 1 millionlik chiqdi. 1 million bo'lsa 6 klubchani beradi. Agar 100 million bo'lishni xohlasangiz, aytgan bilan ikkinchi qismida olamiz. Do'stlar, unda 100 million bo'lamiz va o'rtasida klubcha, o'rtasida mana bu qizil tibaloqchasi bor. Shunda YouTube knopka oddiy anavi boshda 10 millionlikdagini ayt sen. Ha, 10 million bor Boshda edi. 10 millionlik bor, bu сразу 100 millionga o'tib ketyapti va tushuntira olmayapti. 10 millionlik bor hali, keyin 100 millionlik. Ha. Biz oldin o'ynagandik buni, ikkalasini ham olgandik va keyin o'chirib tashlagandik. Do'stlar, 1 million bo'l. O'zim qilay shuni. Necha bo'ldi hali? 972. Uy, oz qolibdi. 84 va 96 va 1 million. Mana do'stlar, oldim. Do'stlar, hammaga xayr. Bu hali birinchi qismi edi, obunachi yig'ishdi. Ikkinchi qismini aytgan bilan olishni xohlasangiz, chiqishini xohlasangiz, like, obuna bo'ling.